Ajdodlarning ibratli yo'li hamisha avlodlarga o'rnak. Poytaxtimizning Uchtepa tumanidagi 14-sonli ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktabida o'tkazilgan tadbir ham uch avlod uchrashuvi deb nomlandi. Unda O'zbekiston qahramoni, taniqli olim Shavkat Ayupov o'z faoliyati xususida gapirib berib, yoshlarni qiziqtirgan savollarga javob berdi. Muxbirimiz tafsilotlar bilan. Har bir o'zbek xonadonida keksa nuroniylar, yoshi katta insonlar hamisha e'zozda. Bo'yicha ularning bosib o'tgan yo'li farzandlar uchun ibratdir. Mahalla faxriylari hamda o'quvchi yoshlar ishtirokidagi ushbu tadbirda matematik olim, O'zbekiston qahramoni Shavkat Ayupov mehmon bo'ldi. Bu tadbirga biz O'zbekiston qahramoni ustozimiz akademik Shavkat Ayupovni taklif etganmiz. Ustozimiz dunyo ko'rgan olim. Bu yerda hozir mana yoshi ulug' nuroniylarimiz, undan tashqari o'rta yosh hamda mana yosh farzandlarimiz. Albatta, ota-bobolarimizlarning qilgan ishlarini ko'rib, farzandlarimizdan biz ham kelajakda shunaqa bo'lamiz. Vatanimizga, mahallamizga, oilamizga shunaqa xizmatlar qilamiz, shunaqa buyuk insonlar bo'lamiz deb o'z oldiga maqsad qilib qo'ydi. Uchrashuv davomida o'g'il-qizlar naqadar zukko va mahoratli ekanliklarini badiiy chiqishlar orqali namoyon qilishdi. Bundan tashqari matematika sohasiga qiziquvchi yigit-qizlar o'zlarini o'ylantirgan savollarga ham tajribali mutaxassisdan javob olishdi. Tadbir so'ngida fan va sport musobaqalarida yuqori natijalarni qayd etib kelayotgan yoshlar hamda ularning ota-onalariga minnatdorchilik bildirildi va esdalik sovg'alari topshirildi. Xonzoda Begimabdiyeva, Sirojiddin Husanov, yoshlar.